Ismoil aka, rahmat katta, Alloh rozi bo'lsin. Mana Andijonga berib yuborgan baliqlaringiz yetib keldi, aka, pochtalar. Inshaalloh hozir ochib, aka, sizni ko'rsatmangiz bo'yicha, aka, solamiz. Inshaalloh chiroyli holatda berib yuboribsiz, rahmat, aka. Aka, mana sizni ko'rsatmangiz bo'yicha solib qo'ydik. Inshaalloh baliqlar, aka, hammasi chiroyli holatda yetib kelibdi, aka. Hammasi go'zal holatda yetib kelibdi, aka. Bitta ham потеря yo'q. Inshaalloh hammasi chiroyli holatda yetib kelibdi, aka. Ismoil aka, mana baliqlarni, aka, qo'yib yubordik. Rahmat, aka, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammasi zo'r yetib keldi, aka. O'ta chiroyli, ko'z tegmasin, aka. Rahmat kattakon.